bir kun kelib jo baydenni ham sud qilish sud qilinishi mumkinmi bayden xalqaro sudga a'zo emas bular bugun qanchalik amerika qo'shma shtatlariga biz salbiy munosabat bildirmaylik buni tan olishga majburmiz davlatlar isroilni hurmat qilmay qo'ydi isroilni kichkinagina bitta davlat emas balki butun dunyoga o'zining mana shunday taraflari bilan ta'sir ko'rsatgan ma'lum bir ma'noda g'oya sifatida ham qarashimiz kerak bo'ladi u bilan aloqalarni uzish oson bo'lmaydi savollar endi ko'proq muxlislari savollariga vaqt ajratamiz bir kun kelib jo baydenni ham sud qilish sud qilinishi mumkinmi bayden men ishonmayman baydenning sud qilinishiga chunki xalqaro sudga a'zo emas bular a'zo bo'lganda ham bo'lganda ham qiyin chunki o'sha biz bilamizki xalqaro sud bu o'sha ikkinchi jahon urushidagi pretsedentdan keyin paydo bo'lishni boshlagan va bu pretsedentning paydo bo'lishining nimasida ham lentliz yotadida ya'ni butun dunyo nima deyishidan qat'iy nazar amerika qo'shma shtatlari ikkinchi jahon urushining tugatilishining asosiy subyektlaridan biri edi buni bugun qanchalik amerika qo'shma shtatlariga biz salbiy munosabat bildirmaylik buni tan olishga majburmiz ya'ni lentli bo'lmaganda gitlerni qiyin bo'lardi yengish hattoki sssr ham o'sha nima darajasiga kelib qolgan ya'ni mag'lubiyat darajasiga kelib qolgundi shuning uchun endi aynan mana shu ham institutsional sinish ham buni o'sha nima darajasi madaniyatlar darajasidagi dara sinish ham keyinchalik bu xalqaro sud masalasini ham qayta ko'rib chiqishni menimcha kun tartibiga qo'yadi chunki bugun amerika qo'shma shtatlari istar istamas mana shu genosidni orqasida turibdi baribir amerikaga ham ko'payib ketyapti g'ayritto'a ya'ni biz mana shu nimada okeaniyada vietnamdagi qirg'in bugun o'sha iroqdagi qirg'in afg'onistondagi qirg'in bular hammasi kun tartibiga chiqyapti shuning uchun keyinchalik bu siyosiy institutlarda ham bu huquqiy institutlarda ham menimcha qayta ko'ribchis ko'rib chiqish kerak bo'ladi rahmat hamid aka savollar demak isroil bilan juda ko'p davlatlarning diplomatik aloqalari bor va bog'liqlik joylari juda ham ko'p bo'lishi mumkin deylik shu ilmiy texnikaviy agrosanoat sohasi juda ham lekin davlatlar boshida bu narsani hisobga olayotgan edi hozir hisobga olmayapti bu o'sha isroilning g'azoda o'tkazayotgan juda katta qatla omi sababmi yoki nima davlatlar isroilni hurmat qilmay qo'ydi bu umuman tushunarli lekin biz siyosiy nuqtai nazardan ya'ni manfaat nuqtai nazardan biz bilamizki manfaat bu uzr manfaat turganda biroz axloqlar uyatlar chekinyapti masalan o'sha g'arbda biz buni birinchilardan ko'rdik lekin bugun ko'ryapmizki mana o'sha bir yuz qirq beshta mamlakatning isroilga qarshi ovoz berishi faqat faqatgina uning yonida isroilning oldida oltita davlat undan ikkitasi uchtasi pichoqqa ilinarli deymiz ya'ni bu vengriya kanada aqsh uh, kanada kaaa qolgan davlatlarni kamsitmoqchi emasmiz lekin kichik davlatlar masalan marshal orollari e, ayrimlarda qirq besh ming aholisi bor ekan endi juda judaham kichikda endi ular xafa bo'lishmas albatta har bir millat har bir xalq har bir davlatning hurmati bor endi kichik davlatlar mayli keling oltita davlat mana bir yuz to'qson sakkizta davlatdan oltita davlat uning yonida turib berdi ya'ni buning safi juda judayam kamayib ketdi davlatlarning davlatlar isroilni qilgan ishlari uchun hurmat qilmay qo'ygani uchun ya'ni taftalogiya bo'lib ketyapti ya'ni davlatlar haqiqatdan isroilni xafami <imitip> shu darajada yoki arzu o'zi aslida umumiy dunyodagi butun dunyodagi ham siyosiy ham ma'naviy qaror shakllanib bo'lganligini ko'rsatadi lekin bu isroil <imitip> bilan munosabatlarning kardinal o'zgarganligini ko'rsatmaydi hayrtbo'a aka men bir narsaga urg'u bermoqchiman <imitip> isroil shunday yo'l tutdiki u maxsus xizmatlarni texnik ta'minlash bo'yicha bugun hattoki aqshdan ham yuqori o'rinda turadi maxsus xizmatlarni texnik ta'minlash bo'yicha ya'ni eshitish vositalarini ta'minlash hattoki o'sha dasturi hammaga mashhur bo'lib ketdiku ha nomi nima edi nurbek bir dasturi haligi uni osha muxolifatlarni telefonlariga o'rnatgani to'g'risida chiqib ketib bunday dasturlar biz bilganimiz bilmaganimiz texnik ta'minlash ya'ni hattoki mustaqillik davrida birn sssr qulagandan keyin bilamiz butun dunyoning trendi bu ya'ni islom terrorizmi degan o'sha qo'shtirnoq ichidagi butun dunyoga qo'rquvni tarqatishdi va aynan mana shu sharoitda g'ara aynan isroil Uh, o'sha islom qo'shtirnoq ichidagi fundamentalizmiga terrorizmga qarshi kurashning uh, asosiy metodichkalarini yaratib bergan davlat hisoblanadi mm -hmm. ya'ni hattoki markaziy osiyo davlatlariga ham qanday qarshi kurashshni mana shu nimalar uh, bilan uh, isroildan maslahatlashgan holatlari ham bo'lgan bo'lgan emas ya'ni bu butun bir tizim sifatida qabul qilingan chunki ular xuddiki uh, bu, bunday jinoyatga uh, qarshi kurashning uh, hadisini olgan davlat sifatida shunaqa şun, ko'rildi shuning uchun hozir shunday bir murakkab vaziyatki bular hozir ham umuman xavfsizlik tizimiga xavfsizlik tizimini texnik ta'minlash ma'lumot bilan ta'minlash ma'lumotlarni yig'ish yig'ish masalasida dunyoning juda judayam ko'p davlatlari o'sha tizimlarga singib ketgan shuning uchun isroilni kichkinagina bitta davlat emas balki butun dunyoga o'zining mana shunday taraflari bilan ta'sir ko'rsatgan ma'lum bir ma'noda g'oya sifatida ham qarashimiz kerak bo'ladi va u bilan aloqalarni uzish oson bo'lmaydi oson bo'lmaydi shuning uchun keyinchalik mana o'tgan ko'rsatuvlarimizda aytdikki xavfsizlik masalasi istiqborat masalasida biz hamkorlik qilinadigan bo'lsa ham sivilizatsiyamizga yaqin davlatlar bilan hamkorlik qilinishi hmm. kerak chunki bular har qanday holatda ikkinchi sort ikkinchi navli yoki uchinchi navli insonlar sifatida ko'rmaydi bizlarni bu juda ham muhim ekanligini bugun ko'rdik ya'ni e, ma'lum bir muddat kelgan paytda bular qoralar deb turadigan de bo'lsa e, yoki bular go'ylar deb turadigan de bo'lsa demak bunday davlatlar bilan xavfsizlik e, masalasini maslahatlashib bo'lmaydi va ular bilan e, davlatning e, nima deydi e, davlatning sirlarini ham ko'rib bo'lmaydi sirlarni faqat o'zamizni sivilizatsiyaga yaqin bo'lgan ular bilan ham juda ehtiyotkorlik bilan bu o'zi hech kimga sir aytmagani yaxshi hamid aka bugungi dunyoda hech kimga bir ishonch qolmadi o'zi umuman sir aytmay shu ichkarida bir kuchli jamiyatni rivojlantirish kerak ekan tashqarida kimgadir umid bog'lasang albatta yo'q umuman o'i aslida xavfsizlik masalasida hamkorlik qilmasdan bo'lmaydi o'zi hmm. ya'ni umuman davlatn yopilib olishga haqqi yo'q lekin shunday bir konsepsiya bo'lishi kerakki masalan to'rt million kamida o'zbekistonlik rossiyada yurgan payti rossiya xavfsizlik kuchlari bilan hamkorlik qilmasdan umuman iloji yo'q lekin shunday bir konsepsiya bo'lishi kerakki bu o'sha sivilizatsiyamizga asoslangan bugun ko'p aytyapmiz bu masalani va bu kerak bo'lsa xavfsizlikning davlatni saqlab qolishning jamiyatni saqlab qolishning eng asosiy manbalaridan biri sifatida qaralishi ko'rinib qolyapti